Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Kartoshka bavosirda foyda. Homiladorlik davrida ko'pchilik ayollarni bavosir qiynaydi. Bizda unga qarshi ajoyib tavsiya bor. U quyidagicha bajariladi. Yaxshilab yuvilgan kartoshka po'stidan archilib, qalamcha shaklida kesib olinadi. So'ng orqa chiqaruv teshigiga qo'yib, bir kechaga qoldiriladi. Muolajani qo'llashdan oldin og'riq sohani oddiy iliq suvda yuvish kerak. Shuningdek, xom kartoshkani qirg'ichdan chiqarib, uning suvi bilan klizma qilsa ham bo'ladi. Kartoshka kaliy tuzi, kalsiy, fosfor, kraxmal va A, C, E vitaminlariga boy bo'lgani uchun undan bavosirda samarali foydalanish mumkin. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariy qoldiring. Salomat bo'ling.